Assalomu alaykum qadr do'stlar, aziz obunachilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib like tugmachalarini bosib qo'yamiz. Aziz do'stlar, ana videomiz Buxoro shahrida bo'lyapti. Gazablok narxlarini chiqarishga harakat qilib o'ryapmiz. O'shana gazabloklarimiz. Razmerlarga kelsak, olmishiga 30, qalinligi 10, 9,5 mingdan chiqyapti. Olmışka 25, kalınlığı 12, bu ham 9,5 mingdan chiqyapti. Olmışka 30, 12, 10,500'dan chiqyapti aziz do'stlar. Olmışka 30, kalınlığı 15, 13,000'dan chiqyapti. Olmışka 30, kalınlığı 20'ları 18,000'dan chiqyapti aziz do'stlar. Dal shunday narxlar ketaveradi, kalınlığıya qalab 30'gacha bu kalınlığı. Xo'sh, telefon nomerlarga kelsak, aziz do'stlar, telefon nomerlar +99 891 242 88 88. Ana pastga o'ng taraf, pastga chap taraf kunjakka yozib qo'yilgan narxlari, telefon nomerlar. O'sha yerdan bilib telefon qilaversangizlar bo'ladi. Xo'sh, yangi kuzatib o'tirgan bo'lsangizlar, iloj bo'lsa aziz do'stlar, obuna bo'lish unutmanglar. 70% insonlar obuna bo'lmasdan tomosha qilayotgan videolarimizni iloji bo'lsa aziz do'stlar iltimoslardan obuna bo'linglar. Shu videolarimizni Telegram gruppalarga tarqatib qo'yishlaringizni iltimos qilib so'raydik. Xo'sh, hammaga rahmat, sog' salomat bo'lasizlar. Kommentariyalar yozib qo'yinglar, kommentariyalarda o'z izohlaringizni qoldiringlar aziz do'stlar. Hammaga rahmat, sog' bo'lasizlar. Ha, aziz do'stlar, aytgancha shunaqa videolar bo'lsa telefon nomerlarimizga murojaat qilinglar. Meni shaxsan telefon nomerimni aytib o'taman. +7 91 349 1505 aziz do'stlar. Shunaqa videolar bo'lsa, reklama qilish bo'lsa, reklama qilib beramiz aziz do'stlar. Murojaatlar bo'ladimi? Farqi yo'q, o'sha Telegramga tashlavoringlar. Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg, Rossiyaning bo'y joydan bo'sh ish o'rinlari bo'lsa aziz do'stlar, shu telefon nomerlarga murojaat qilsangizlar, o'sha ishlarni ham e'lon qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Forever is the strangest thing. It's shorter than you think. No think.
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink.